Futbol bo'yicha Jahon chempionati 2026dagi eng kuchli jamoa. Argentina. Finalga qaysi ikki terma jamoa yetib boradi? Juda xohlayman ko'rishni Argentina bilan Niderlandiyaning o'yinini. O'zbekiston milliy terma jamoasining imkoniyatlari qanday? Umid qilaman, gruppadan chiqishadi. Terma jamoamizdagi siz yoqtirgan 3 ta futbolchi. Fayzullayev, Shomurodov, Husanov. Jahon futbolidachi? Albattaki Pele. Ko'pchilikni futbol mashhur qilgan, lekin Pele futbolni mashhur qilgan. Terma jamoamiz tarixidagi eng kuchli murabbiy. Samvel Babayan. Jahon chempionatlaridachi? Lobanovskiy SSR terma jamoasini jahon chempionatiga olib chiqqan. O'tmishdagi eng qiziq jahon chempionati. 1986-yil Meksika. Jahon chempionati tarixidagi eng zo'r o'yin. Eng zo'r o'yin 2022-yil Argentina Fransiya final.